Bismillahirrahmanirrahim. Elektromagnet tebranışlar ve tolkunlarını kuramız bugün. İlk tebranış kontrolü, elektromagnet tebranışlar generator, erken elektromagnet tebranışların davrı, çastotası, Maxwell postulatları, elektromagnet tolkunlar, modülasyon ve detektörlaş, radyo lokasyon ve televizyon. Şu mavzularını görüşümüz gereği. Hoş. Mekanikada tebranışlarını öttük. Neydi kim aytar? Mekanik tebraniş demeydi, tebraniş ne özü? Tebrani yaptı mı? Nakli yaptı? Mozonat vaziyattan goh bir tomonga, goh boshqa tomonga chiqyapti. Davriy takrorlanadi. Xo'sh, endi elektromagnit tebraniş nima bo'ladi? Bunda chiqadigan narsa yo'q-ku, matematik mayatnik yo'q, ha, tokni ichida. Pruginal mayatnik yo'q, nima bo'ladi? Bu yerda endi zaryad tebranadi. Tok tebranadi. Tebranat degan nima? Kamayadi, ko'payadi. Kamayadi, ko'payadi. Shunaqa bo'lishi mumkinmi? Tok. Ana shu elektromagnit tebranish bo'ladi. Tushundingizmi? Mana shuni kuzatish uchun bizga tebranish konturi kerak. Tebranish konturi degani mana bitta g'altak, bitta kondensatordan iborat sistema. Ana shu tebranish konturi bo'ladi. Tushundingizmi? Oddiygina. Xo'sh. Ana endi kondensatorni tokka ulasak nima paydo bo'ladi unda? Energiya. Qanaqa energiya to'planadi? Energiya. Elektr maydon energiyasi qanday edi? Q kvadrat taqsim 2c yoki c u kvadrat taqsim 2, ha? Esingizda? Zaryadlayversak, maksimal zaryadlanadi. Demak, maksimum shuncha energiya bo'ladi, ha? Endi u g'altakka ulab qo'yilgan bo'lsa kondensatorda zaryad bor. G'altakka ulasa, kondensator nima bo'ladi? Kondensator nima bo'ladi? Zaryadini beradimi? Nima deymiz shuni? Kondensator zaryadini berishini. Razryadlanadi. Beradi, ha? Endi g'altakka nima beryapmiz? Energiya beryapmiz. Qanaqa energiya oladi g'altakka? G'altakka tok bersak nima paydo bo'ladi unda? Qanaqa maydon paydo bo'ladi? Ha? Elektr maydonmi? G'altakda. Magnit maydon paydo bo'ladi, ha? Demak, bu energiya nimaga aylanadi endi? Ha. L i kvadrat taqsim 2 ga aylanadi. Tengmi shular bir-biriga? Teng. L i maksimum kvadrat taqsim 2 ga aylanadi. Ana endi hammasini berdi unga. Endi g'altakda energiya bor, kondensatorda yo'q. Ulab qo'yilgan bir-biriga. Endi g'altakda magnit maydon bor degani tok bormi? Tok bo'lgandan keyin u kondensatorga ulangan bo'lsa, kondensatorni zaryadlaydimi? Yana mana shu narsa davom etaveradi. Mana davriy davom etyaptimi? Davriy. Kondensatorda masalan q kvadrat taqsim 2c paydo bo'lyapti. Keyin u L kvadrat taqsim 2 ga aylanyapti. Yana q kvadrat taqsim 2c, yana L kvadrat taqsim 2. Davom etyaptimi? Ana shu elektromagnit tebranish bo'ladi. Demak, boshida mana xohlasa kondensatorni zaryadlab shuncha energiya beramiz. Xohlasa g'altakdan boshlab shuncha energiya beramiz. Bir-biriga o'tib ketaveradi. Qaysidan boshlangani haqida hozir gaplashamiz. Qanday bilishimiz? Ana shu narsa elektromagnit tebranish bo'ldi. Ana endi bu ishni qildik. Endi keling boshlaymiz kondensatordan. Demak, vaqt 0, ha? Soatimiz. Boshladik. C u kvadrat taqsim q kvadrat taqsim 2c ni berdik yo c u kvadrat taqsim 2 ni berdik. Qancha vaqtdan keyin u buni g'altakka beradi? Qancha vaqtdan keyin? Mexanik tebranishlar eslaylar chiqadi. Nima bo'lar edi? Bu yerda qanaqa energiya maksimal? Potensial. Bu yerda qancha vaqt o'tdi? Davrning qancha qismi o'tdi? T taqsim nechi? 4. Endi qaysi maksimal? Potensial. Qancha vaqt o'tdi? T T taqsim 2 bo'ldi, ha? Endi kim maksimal? Qancha vaqt o'tdi? 3t taqsim 4 o'tdi.
Endi? T vaqti o'tdi. Kim maksimal endi? Potensial. Xuddi shu narsa. Demak, T taqsim 4 dan keyin bu energiyasini g'altakka beradi. T taqsim 2 dan keyin yana qaytarib oladi. 3T taqsim 4 da yana beradi. T da yana qaytarib oladi. Tushundingizmi? Demak, sizdan so'raydi mana kondensatordan boshladik. T taqsim 4 vaqt o'tdi. Davrning 4 dan biri o'tdi. Energiya kimda deydi? Nima deymiz? G'altakda. T taqsim 2 kimda? Kondensatorda. 3T taqsim 4. G'altakda. Yana T. Bitta davrda nechta amplituda yo'lni o'tar edi? 4 ta. Bu yerda ham 4 ta yo'l bo'lyapti. Mana kondensator beryapti, olyapti, beryapti, olyapti. Shu o'sha narsa. A istalgan paytda toping desa-chi, qanday bo'ladi? Bu endi nima deydi? To'la energiya, ha? To'la, hammasi shuncha. A o'zi qancha aslida? Demak, shuni o'zi yoki nimaga teng desa, shu yerdan yozsagan bo'ladi. Qaranglar. Shuni o'zi istalgan paytdagi q kvadrat taqsim x plus li kvadrat taqsim 2 ga teng desak ham bo'ladi. To'g'ri? Ana. Demak, li maksimum kvadrat taqsim 2 q kvadrat taqsim x plus li kvadrat taqsim 2. Yoki q maksimum kvadrat taqsim x teng q kvadrat taqsim x li kvadrat taqsim 2. Xo'sh, bu q bilan buni nima farqi bor? Bu maksimal, bu qaysi paytdagi q? Tok kuchi ana shuncha bo'lgan paytdagi, ha? Bu qaysi i? Q qancha bo'lgan maksimal bo'lganda? 0, to'g'rimi? Bu chi? I. Q shuncha bo'lgan paytdagi, ha? Demak, vaqtni istagan paytida, masalan, T taqsim 8 da qanday desa, maksimal energiya teng mana shu ikkalasining nimasiga to'g'ri? Yig'indisiga. Tushundingizmi? Ana shu to'liq energiya bo'ladi. Va mana shu narsa tebranish konturi deyiladi. Tebranish konturi nimalardan iborat ekan, akobir? Tebranish konturi nimalardan iborat ekan? G'altak bilan nimadan? Kondensatordan. Ruhingiz shu yerdami? Faqat tanami? Xayolingizni darsga qo'yingda. Tushunmasangiz so'rang. Mana bu nima edi, ustoz? Tushunyapsizlarmi? Mana bu yerda ham shu narsani qaranglar. Demak, boshida mana kondensatorda, ha? T taqsim 4 da kimga o'tdi energiya? G'altakka o'tdi. T taqsim 2 da kondensatorga, 3 T taqsim 4 da g'altakka, T da kondensatorga. Tushundingizlarmi? Mexanikadagi kattaliklar bilan bularni o'xshashligini yozishimiz mumkin. Ya'ni mexanikada koordinata bor edi, bu yerda nima bo'lar ekan? Zaryad bo'ladi. Tezlik bor edi, bu yerda tok kuchi, massa bor edi. Induktivlik, bikirlik bor edi. Sig'imga teskari k delta x kvadrat taqsim 2 bor edi. Q kvadrat taqsim x elektr maydoni. Yana nima bor edi? MV kvadrat taqsim 2 bor edi. LI kvadrat taqsim 2. Ishqalanish qarshilik. Nima uchun kerak bu o'xshashliklar? Hozir mana formulalarimizdagi o'xshashliklarni eslab qolishlaringiz uchun mana qaranglar. K ni o'rniga 1 taqsim C ni qo'ysak, x ni o'rniga Q ni qo'ysak, shu formuladan shu kelib chiqadi. Massani o'rniga L ni qo'ysak, V ga I ni qo'ysak, MV kvadrat taqsim 2, LI kvadrat taqsim 2 ga o'xshab qoladi. Bularni ba'zi bir formulalarni keltirib chiqarish qiyinroq. O'sha uchun maktab programmasida mana shu o'xshashlik beriladi-da, mana shunday qilib chiqarib qo'yadi, tamom. Lekin men sizga hozir baribir chiqarib beraman, ikkita usulda ham. Mana mexanikaga o'xshatilyapti, qaranglar. Q kvadrat taqsim 2 si, xuddiki mana K delta x kvadrat taqsim 2 ga, ha? Li kvadrat taqsim 2, MV kvadrat taqsim 2 ga, ya'ni pruzhinada ham shunday edi-ku, ha? Mana siqdik pruzhinani. Qanaqa energiya berdik? K delta x kvadrat taqsim 2 berdik, ha? Cho'zilib qaytib muvozanat vaziyatga keldi.
m kvadrat taksim 2 bo'ldi. Mana shuni davom etib beradimi? Demak, u yerda o'sha k delta x kvadrat taksim 2 m kvadrat taksim 2, ya'ni potensial kinetika, kinetik potensialga aylanaverar edi, ha? Bu yerda nima aylanar ekan? Elektr maydon magnet maydonga, magnet maydon elektr maydon, shuni yerda aylanib ketaveradi. Tushunyapsizlarmi? Endi erkin tebranışlar bor edi. Eslarizda bo'lsa, mexanikada ham xuddi shunday yoki xususiy tebranışlar. Ya'ni konturda unda biror energiya zaxirasi berilganda hosil bo'ladigan va konturda vujudga keladigan induksion tok bilan tutib turiladigan elektromagnit tebranışlar. Ya'ni qaranglar. Mana tebranış konturi, kondensator va xaltak. Mana kalitni bu tomonga ulasak, kondensator zaryadlanadi, ha? Keyin bu tomonga ulasak g'altakka o'tadi zaryad, ha? Va hokazo, xuddi shunday davom ettiraverishimiz mumkinmi? Lekin biz buni qo'lda qila olmaymiz-ku bu ishni, ha? Kalitni o'chirib, yoqib, o'chirib, yoqib o'tira olmaymiz-ku. Qanday qilamiz hozir buni ko'ramiz. Demak, kondensator qoplamalaridagi elektr zaryadi va potensiallar farqi yoki konturdagi tok kuchi kattaliklarining o'zgarishlari aynan o'sha ko'rinishda ketma-ket takrorlanishi uchun ketadigan vaqt erkin yoki o'sha xususiy elektromagnit tebranishlarni davr deyiladi. Bu nimaga bog'liq? Hozir buni ko'ramiz. Qarayli. Demak, konturda to'liq energiya kondensatorga berganimizda q maksimal kvadrat taqsim 2, g'altakka o'tganida l kvadrat taqsim 2. Hozircha mana bu simlarni qarshiliklarini inobatga olmaymiz. Yoki buni aktiv qarshiligini ham inobatga olmaymiz. Ideal tebranish konturi bu. Tushundingizmi? Ortiqcha qarshiliklar yo'q. Shular tengmi? Qarshiliklar bo'lmasa shu yerdan q maksimumni topa olamiz. Tushundingizmi? Ana endi zaryadni o'zgarish qonunini yozdik. Ana endi qaranglar, nima uchun sinus bilan yozdik? Demak, q barobar q maksimum sinus omega t. Nima uchun q barobar q maksimum kosinus omega t deb yozmadik? Yoki qachon sinus bilan yozamiz, qachon kosinus? Demak, sinus yoki kosinus bilan yozganimizdan tushunish mumkinki, elektromagnit tebranishlar tebranayotganda qaysi qonunga bo'ysunar ekan? Sinus va kosinus qonunlariga bo'ysunar ekan. Endi qachon zaryad sinus qonuniga bo'ysunadi, qachon kosinus qonuniga bo'ysunadi? Mexanikada qanaqa edi? Muvozanatdan boshlansa siljish sinus, amplitudadan boshlansa kosinus. Xuddi shunday buni ham yodlab olamiz, qaranglar. Qanday kondensatorda? Kondensatordan boshlaymiz. Shunda sinus. Shundaymi? Shunday. Xo'sh, Chamangul aytgan tekshirib ko'ramiz, qaranglar. Demak, boshlash degani vaqt qancha? 0. 0 ni qo'ysak, sinus 0 da 0. Q maksimumni 0 ga ko'paytirsak, 0. Bo'lmadi, to'g'ri kelmadi. Bunga qo'yib ko'ramiz. Kosinus 0 da 1, q barobar q maksimum. Demak, birinchi kondensatordan boshlasak, mana shunday ketar ekan. G'altakdan boshlasak bunday ketadi. Nimaga g'altakdan bunday ketadi? Qaranglar. Endi menga tok kuchini aytinglar. I barobar q taqsim t. Ha? Yoki delta q taqsim delta t. Demak, tok kuchi degani zaryaddan olingan birinchi tartibli hosila. Endi hosilani mana kichkina sinflar bilmasligi mumkin. Hozircha formulalarni yodlab ketasizlar. Chiqarilishini tushunmasangiz ham tayyor formulasini yodlab olasizlar. Tushunadiganlar menga hosila olib beradi bu yerdan. Ha. Ha. Q maksimum omega kosinus omega t. Demak, tok kuchi bundan kelsa shunday bo'ladi, ha? A bundan yozsak-chi tok kuchini. Ha. Q maksimum omega sinus omega t. Minus ham bor, ha? Endi qaranglar. Demak, kosinus bo'ladimi, sinus bo'ladimi, i ning eng katta qiymati qancha ekan? Yozib qo'yamiz. Demak, i maksimum teng ekan
maksimum omega. Ha? Yani aytaman, hosila olishini hozircha bilmaydiganlar yodlaydi. Tok kuchini eng katta qiymatini yoki amplitudasini toping desa, zaryadning amplitudasini nimaga ko'paytirdik? Omega, omega nima edi? Siklik chastota. Tushundingizmi? Mana hosila olishni bilmasangiz ham mayli, mana buni yodlab olinglar. Ana bu yerdan bilib olamiz endi ana. Vaqt 0 bo'lsa, kosinus 1 i demak maksimal. Ha? Demak, vaqt 0 da i ni kosinusligi to'g'ri keladimi? Ha? I maksimum bo'ladi. Zaryad nima bo'ladi? 0 bo'ladi. Zaryad 0 bo'lganda maksimum. Ya'ni elektr maydonda bo'lganda energiya g'altakda yo'q, g'altakda bo'lganda unda yo'q. Oradaki vaqtlarichi? Masalan, t taqsim 8 da desa. Mana t taqsim 4 da qayerda energiya? G'altakda. Mana boshida kondensatorda dedik-a. T taqsim 4 vaqt o'tdi, g'altakda. A t taqsim 4 ning yarmisida qayerda desa, nima deymiz? Ha? Nima deymiz? Ikkalasida. Hali hammasini berib bo'lmagan. Shunday? Qaysida qancha desa, qo'yamiz. Omega'ning o'rniga 2 pi taqsim t'ni qo'yamiz, bunga t'ni qo'yamiz, ha? Topamiz. Tushundingizmi, qachon qaysidan boshlaymiz? Mana shu eslaringizdan chiqmasin. Demak, hosila olamiz. Mana bu yerdan omega'ning o'rniga 2 pi taqsim t'ni qo'yamiz va bundan ham quv maksimumini topamiz va tenglashtiramiz. Ana topib oldik, elektromagnit tebranishlarning tebranish davri. Mexanikada ham bor edim tebranish davri, matematik mayatnikda qanaqa edi? 2 pi ildiz ostida l taqsim k. L taqsim g. Prujinalida 2 pi ildiz ostida m taqsim k. M ni o'rniga l ni qo'ysak, 1 taqsim k ni o'rniga c ni qo'ysak, shu formula kelib chiqadi. Mana maktabdan o'shni chiqarib beradi. Masalan, bunday chiqardim. Bunday chiqarishni tushunmagan odam, demak nima qiladi? Yozadi ana. T barobar 2 pi ildiz ostida m taqsim k deydi. Mana m ni o'rniga l ni ketirib qo'yadi, k ni o'rniga 1 taqsim c ni ketirib qo'yadi ana. Chiqadimi shu formula? Xohlasangiz uni chiqarib olinglar mana. Hosilani bilmaydiganlar. Demak, yozib olamiz 3-chi formulamiz. Davr 2 pi ildiz ostida l sekan ana nimaning davrini topdik? Qanaqa tebranish? Elektromagnit tebranish. Endi chastotasini menga topib beringlar qani. 1 taqsim 2 pi ildiz ostida lc. Siklik chastotasini topib beringlar. 1 taqsim ildiz ostida lc, to'g'rimi? Tamam. Bu yoqqa kelaveradi. Mana shu Lord Kelvin topganligi uchun Thomson formulasi deb aytiladi. Kuchlanish ham zaryad bilan bir xil ketadi. Chunki kondensatorni sig'imi o'zgarmaydi, ha? Kondensatordagi kondensatorni qoplamalarining orasidagi potensiallar farqi quv taqsim C deysizlar. Shundan, demak, qaranglar mana, zaryad sinus bilan bo'lsa, tok kuchi kosinus bilan. Zaryad kosinus bilan bo'lsa, tok kuchi sinus bilan. Endi kuchlanishchi kim bilan bir xil ekan? Yo'q-da, zaryad bilan deyapmiz qo'yli. Tushundingizmi? Zaryad nima bilan bo'lsa, sinus bilan bo'lsa, kuchlanish ham sinus. Zaryad kosinus bo'lsa, kuchlanish ham kosinus. Esda qoldimi? Hozir aytyapman yana, hosilani bilmasangizda ham yodlab olinglar bularni. Yodlanglar. Kelgusi yil o'zlaringizga oson bo'ladi. Hozir yodlab qo'yinglar. Endi amplituda nima edi bu yerda? Amplituda. Eng ko'p chetlash. Endi elektromagnitda eng ko'p chetlash yo'q-ku. Nima deymiz endi bu yerda? Eng katta qiymat deymiz, ha? Eng ko'pi bilan necha kulon bo'ldi zaryad desa, mana shu amplituda bo'ladi. Tok kuchi eng ko'pi bilan necha amperga chiqdi desa, mana shu zaryad bo'ladi. Amplituda bo'ladi. Tushundingizmi? Eng katta qiymati degani. Mana e'tibor bersangizda mana kuchlanish bilan zaryadni grafigi bir xil ketyapti, ha? Ya'ni zaryad sinus bilan ketsa, bu ham sinus bilan ketadi.
Tor kuchchi bular ya teskari. Yani bulardan kançaga fark kılayaptı? Bir taksim ikiye fark kıladı. Sinüs ile kosinüs hem birbirinden kançaga fark kıladı? Bir taksim ikiye fark kıladı. Ha? Matematikte de utkansın. Hoş. Bana buna yakalamam yazışımız mümkün. Maktabda uçuna çıkar bir aslaki, tamam. Hazır çıkar yanımızda çıkarmaydı. Çünkü hasıla utulmayan boladı o payda. Tamam, şunu Thomson çıkar yani. S, kaysi kondensatorun sığımı? Tebraniş kontrdaki. L, kayırdaki kaltak? Tebraniş kontrdaki kaltak. Ha? Demek, bana şundan частотаны, мына циклик частотаны чыгарып алышыбыз мүмкүн. Түшүнөрлүмү? Энди реал болсочу тебраныш контур, яны сымланы хам каршылыклары болсочу. Энди нима кылады? Зарядны мына амплитудасы нима кылып кетипти? Камайып кетипти. А? Занжирны каршылык болса нима кылар экен Шүкүржон? Камайып кетер экен. Mana atsilodrifda ham ko'rinadi mana ekranida kamayib ketayotganligi ko'ringan. Nima qilamiz endi kamaymasligi uchun? Mana telefonda gapiryapmiz, bu ham elektromagnit to'lqinda telefon ham. Elektromagnit to'lqin. Endi alo desak telefon uchib qolsa bo'lmaydi-ku? Sonmasın ha tebranışla. Bize sonu uç tebranış gereğimiz. Sonmaydı yani bu. Şu üçün bizge elektromagnit tebranışlar generatörü gerek. Yani tımmastan hosul kılıp dursun elektromagnit tebranışlarla. Bana şu neyse. Lampalı elektromagnit tebranışlar generatörü var. Transistörlü lampalısı eski hosu işletilmeydi. Hazır biz bana transistörlü bile tanışalımız. Transistörden ne var idi? Baza kollektor, emitter. Mana ikkita qaltak, bog'lovchi qaltak va mana bu kontrdagi qaltak. Endi nima bo'lar, qaranglar. Demak, biz bunga energiya beramiz. Qanday energiya beramiz mana? Tranzistor agar mana bu qaltakni ulasa zanjirga ulasa, qaltakda mana tranzistor uzup ulayversa, uzup ulayversa, tok uzgaraversa, qaltakda nima paydo bo'ladi? Qaltakka uzgaradigan tok kelsa. Uchirib yoqqanimizda nima paydo bo'lar edi? Delta F taqsim delta T induksion E yuk paydo. Endi bu qaltakda induksion E yuk paydo bo'lsa, bunisida ham paydo bo'lar edimi? Ha, bunisiga induksiyalanar edi eslaringizda bo'lsa. Ana shu orqali, demak, mana bu bog'lovchi qaltakdan kontrdagi qaltakka nima berib turish mumkin? Energiya berib turish mumkin. Nima uchun tranzistor bilan qo'limiz bilan uchirib yoqsak bo'lmaydimi? Yo'q. Bu juda tez bo'ladi u yerda. Juda katta tezlikda tranzistor bu vazifani bajaradi. Bu yerda bilishlaringiz kerak bo'lgan narsa, tranzistorni odatda o'zi tranzistorni ishlatganimizda mana kirishdagi kuchlanish chiqishdagini boshqarar edi, oshirib beradi yoki kamaytirib beradi. A bu yerda shuni teskarisi, shu uchun bu teskari bog'lanish deyiladi. Yani bir yerde çıkıştaki güçleniş, kırıştakini boşqarıp ötüradı. Mana şu eslerizden çıkmasa, ana şunu da yıkılıp, tebraniş kontrolü de, elektromagnit tebraniş kontrolü de, sunmayı diyen hafta tebranişle hasıl kılınadı. Ne için gerekiyor bize? Yağaçını kurutuşta, yukarı çastı otalı, tok bir aramızda, yağaçlarını kurutamız ki, yine o polunu kokyanımızda, elri budru bu gitmeydi. Eritiş peçlerde metallarını eritemiz yukarı çastotalı topla bulan. Metal buyumlarını sırtını çınıktıramız müstahkem metalla buladı. O son buğlanıp getirdikten modalarını, kotuşmalarını olamız. Tibbiyotta elektrodetermiya deydi. Bana şuna kadar sokaladı. Bu işletiladı. Kengisi telekomünikasyon. Elektromagnit tolkullanı işletiliş sohası telekomünikasyon. Bu so'zni, tovushni yoki rasmni va hokazo video fayllarni elektromagnit to'lqinga aylantirib uzatish. Mana hozir akangiz Amerikada bo'lsa aytar, bitta rasmga tushirib yubor, uka bitta ko'ray rasmingni deydi. Ha, tushiramiz. Qana yuboramiz endi uni?
Telegram bilan yuboramiz. Telegram nima qiladi? Ha? Durufga beradi, duruf etib beradimi Amerikaga? Ha? Unaqa bo'lmaydi-ku. Nima qiladi? Ha, demak, shu rasmni mana sizni tushirdi. Telefonda browser bor. Browser bunu kodga aylantiradi rasmni. Ha? Tushirdi. Har bitta nuqtani, masalan 108 megapiksel bo'lsa, 108 millionta nuqta. X1, Y1, X2, Y2, ha? Hamma nuqtalar, bu nuqta qizil, u qora, unisi oq va hokazo. Sizni har bir nuqtachangizni kodini yozadi, ha? Qanaqa rangda, ranglari ham kodi bor, yozadi. Mana shu kodlarni elektromagnit to'lqinga aylantirib uzatadi. Ha? Uzatadi. U serverga boradi, ha? Telegramni serverga boradi. Keyin o'sha serverdan akayiz skechat qila oladi. Skechat qila oladi degani o'sha kodlarni oladi. Keyin akayizni telefonni brauzeri bor, o'sha kodga qarab qaytadan rasmni chizib ekranda sizga ko'rsatadi. Tushundingizmi? Video ham xuddi shunday. Mana biz hozir yozyapmiz darsimizni, videosini degani nimalarni yozyapmiz? Kodini yozyapmiz, ha? Har bitta sekundimizda har bir sekundimizda mana kamera hozir bizani suratga olyaptimi? Har bir sekundda kamida 24 ta suratga oladi. Kamida. Bo'lmasa bilinib qoladi. Bo'lmasa unaqa bunaqa bo'lib qoladi-da. 24 ta bo'lsa bilinmaydi, videoga o'xshab ketadi. 48 ta, 50 ta olinadiganlar va hokazo yana bor, kachistrasi yaxshiroqlari o'zgarib ketaveradi. Minimum 24 ta kadr. 1 sekundda har bitta kadrni shunaqa kodlari bor. Yani 108 megapiksel bilan ola olmaymiz, juda katta obyom bo'ladi. Kichikroq megapikselda olamiz. Shuni nimaga aylantirib qo'yapti? Kodga. Keyin internetga joylab qo'ysak, masalan Telegramga joylab qo'ysak, keyin o'sha Telegramni durufni nimasida, serverida turadi. Keyin xohlagan payt uni skechat qila olamiz degan kodini olamiz. Tushundingizmi? Axborotlarni elektr signal ko'rinishda uzatishni 1837-yilda inglizlar ixtiro qilgan. Qarib 200 yil ilgari. Keyinchalik Morze amerikalik maxsus nuqta va tirelar bilan o'sha axborot uzatishni ixtiro qilgan. Bilasizlar, 2-chi jahon urushida bu keng ishlatilgan Morze alifbosi. Bu ko'rgan bo'lsangiz kinolarda tik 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 qilib o'tiradi. Ha? Nuqta, tire, nuqta, nuqta, tire, tire va hokazo. Keyin uni olib aylantira oladi-da, keyin nima kelganini o'qib ko'radi xatni. Shunday qilib uzatilgan o'sha paytda. Ana endi Maxwell postulatlari. Maktab darsliklarimizda Maxwell postulat demasdan oddiygina shunday tushuntirib ketibdi. Postulat degan narsani eshitganmisizlar? Postulat. Aksioma deganini eshitganmisizlar? Nima degani? Isbot talab qilmaydigan, bu ham shunaqa. Isbot talab qilmaydigan. Nima deyapti? O'zgaruvchan magnit maydon uyurmaviy elektr maydonni hosil qiladi. Qanday? Mana g'altakka energiya berdik. Ha? Elik kvadrat taqsim 2 berdik. O'zgaruvchan-ku berdi, ha? Mana shu o'zgaruvchan magnit maydon kondensatorni keng zaryadlanimi? Shunda qanaqa maydon hosil bo'lar ekan? Uyurmaviy elektr maydon. Xo'sh, nima farqi bor u o'sha o'tgan elektr maydonimizdan? Elektrostat kerak. U qanaqa edi? Elektrostatik maydon. Plusdan boshlanib minusda tugar edi. Bu uyurmaviy. Uyurma degani nima? Yopiq, ha? Uyurmani aylanib keladi-ku shamol, uyurma bo'lib. Tornado ko'rganmisizlar? Mana shu narsa. Demak, bu unaqa elektrostatik maydon emas, boshqa xil bu. Uyurmaviy elektr maydon. A o'zgaruvchan elektr maydon, uyurmaviy magnit maydonni hosil qiladi. Bir-birini hosil qilib ketaveradi bular. Nima uchun kerak bu? Mana mexanik tebranishlarni tarqalishi uchun nima kerak edi? Muhit kerak edi. Agar havo bo'lmasa hozir mana gapimizni eshitmaysizlar, to'g'rimi? A lekin elektromagnit to'lqin tarqalishi uchun muhit kerak emas. Hozir mana 77-yilda Amerika Voyager bir kemasini uchirgan. Hozir bizadan qariyb 200 million kilometr uzoqqa ketdi. 44 yildan beri ketyapti. Lekin hozir ham yuboryapti ma'lumotlarni. Havo yo'q bu yerda. Qariyb 200 million kilometrdan hozir ham ma'lumotlar kelib turibdi bizga.
Qana kelar ekan? Elektromagnit to'lqin bilan. Muhit kerak ekanmi? Yo'q, kerak emas ekan. Mana bir-biriga aylanib ketish mana elektr maydonining o'zgarishi, magnit maydonining o'zgarishi. Bular ikkalasi birga alohida-alohida bo'la olmaydi, bular doim birga bo'ladi. Ana endi hosil qilinishi. Mana Maxwell demak, mana shu nazariyani aytib ketdi. Buni ustida juda ko'p olimlar eksperimental ishladi. Va Maxwellning o'limidan keyin 10 yildan keyin Gertz eksperimental ravishda elektromagnit to'lqinlarining mavjud ekanligini, ya'ni tajribada eksperimental degani tasdiqladi. Haqiqatan bor ekan, shunaqa qilib bo'lar ekan. Lekin uzatishni keyinchalik boshqa olimlar amalga oshirdi. Mana Gertz nima qilgan, qaranglar. Ikkita sharcha juda bir-biriga yaqin 10-30 santimetr diametrli sharcha bir necha millimetr orasi. Mana sharcha tursa ikkita. Tok kelsa bundan bunga tok o'tib biladimi? Tegmay tursa. O'ta olmaydi. Qachon o'tadi? Tokni katta qilib boraversak. Bu yerda nima bor orasida? Havo bor. Havo qarshiligi juda katta. Ha? Havodan qachon tok o'tar edi? Havodan. Gazlardan qachon tok o'tar edi? Gazlarda tokni o'tdingmi? Qachon o'tar edi tok gazlardan? Akolar bor edizmi shu mavzuda? Gazlardan tok o'tishi nima deyilar edi? Bular bilan nazariyani takrorlash kerak, nazariya. Qachon takrorlaymiz? Yakshanba kuni bular test topshiradi, ha, kelib. Nazariyani takrorlashimiz kerak. Gaz razryadi bor edi esingizda bo'lsa. Ha? Gaz razryadi. Demak, gazlardan tok o'tishi. Juda katta tok bo'lganda, demak, bu yerdagi neytral molekulalar ionlashadi-da, ionlashish ishini bajarganimizdan keyin tok o'tadi. Ha? Mana shu yerdan o'sha paytda tok o'tadi. Va bu yerda uchqun chiqadi. Esingizda bo'lsa, uchqun razryad, toj razryad, yoy razryad o'tadigan mana shu narsalar. Mana shu narsa. Demak, uchqun mavjud bo'lish davrida vibratorda yuqori chastotali sunuvchi tebranishlar, demak, bu yerda paydo bo'ladi. Haqiqatan mana shunday tebranishlar olingan. Agar elektromagnit tebranishlar tarqalib, to'lqin hosil qilsa, ikkinchi vibratorda ilk hosil bo'ladi va oqibatda sharchalar orasida uchqun paydo bo'lishi kerak. Ana endi qaranglar, mana kondensatorni plastinkalarini mana ochib qo'ysak yoki g'altakni simlarini ochib qo'ysak, elektromagnit tebranishlar nima qiladi endi? Fazoga tarqaladi. Mana mexanik tebranishlar fazoga tarqalsa nima bo'lar edi? Mexanik to'lqin bo'lar edi. Tushunaymi? Elektromagnit tebranishlar fazoga tarqalsa nima bo'lar ekan? Elektromagnit to'lqin bo'ladi. Tushundingizmi? Mana bir-biriga aylanib ketaveradi. Mana bu narsa rupor deyiladi. Karnayni ko'rganmisizlar? Karna. Kalonkani o'rnida ilgarilar karnay bo'lgan, shunga o'xshagan narsa. Elektromagnit to'lqinlar chiqaradi mana generatordan. Mana bunisi qabul qiladi mana. Qabul qilinadigan bu antenna. Ana endi mana burchak ostida qo'ysak, mana bu yerga metal plastinka qo'ysak, metalga tegib qaytadi. Qanday burchak ostida tushsa, shunday qaytadi, bunisi yana qabul qilib oladi mana bu yerda. Agar metal bo'lmagan dielektrik qo'ysak, bu qaytmaydi. Xo'sh, demak, mana shunday qilib elektromagnit to'lqinlarni tarqatish mumkin va qabul qilib olish mumkin. Mana tarqatiladi elektromagnit to'lqinlar. Qayerdan tarqatiladi? Markazdan televideniye bo'lsa, telemarkaz bor, ha? Televideniye, radio o'sha yerdan tarqatiladi elektromagnit to'lqinlar. Va antennalar kerakli joydan uni qabul qilib oladi. Ana endi qanaqa tezlik bilan tarqaladi deydi. Elektromagnit to'lqinlarining tarqalish tezligi 3/10 daraja 8 metr taqsim sekund. Nimaga C bilan belgiladik tezlikni, V bilan belgilamadik? Chunki hozirgi zamon fizikasi nuqtai nazaridan eng katta tezlik deb shu tezlik qaralyapti.
Yani bundan katta tezlik aniqlangani yo'q. Bundan katta tezlik yo'q demadim, ha? Aniqlangani yo'q. Aniqlangan eng katta tezlik shu, shu uchun C bilan belgilanadi. Bir sekundda 300 million metr masofaga boradi. Demak, qariyb oyga boradi. Bizdan oygacha masofa 380 mingdan 405 ming kilometrgacha. 340 mingga ham keladi yaqin. Super luna paytida. Demak, qariyb o'shangacha boradi. Tasavvur qilyapsizmi qanaqa tez? Juda katta tezlik. Mexanik to'lqinlar bilan solishtirganda juda tez nima qiladi? Harakat qiladi. Demak, qanday to'lqin chiqdi desa, aytamiz o'zi tebranadigan zaryadlar hosil qildi, ha? Zaryad tebrandi mana 0 maksimum, 0 maksimum bo'ldi-da, mana shu to'lqinlarni hosil qildi. Eslarizda bo'lsa, mexanik to'lqinlarda aytgandikki, bir muhitdan ikkinchi muhitga o'tsa nimasi o'zgaradi degandik? Mexanik to'lqinlarning formulalarini aytinglar menga. To'lqin uzunligi nima edi? Vt edi, ha? Bu yerda endi nima deymiz? ST deymizda, ha? Tezligi C ku. Yo T ni o'rniga 1 taqsim nyu qo'ysak nima bo'ladi? Lambda barobar C taqsim nyu desak ham bo'ladi, ha? A omega nima edi? Omega. Ikki pi taqsim T edi. Bu ham kerak, ha bizga. Yana omega ni qanaqa formulasi bor edi? 2π nü bor edi. Bu ham bizga kerak bo'ladi. Endi elektromagnit to'lqinlarni tezligi hamisha C mi? Yo'q, faqat vakuumda C. A boshqa muhitda qanday bo'ladi desa, kamayadi. Nechi marta kamayadi desa, o'sha muhitning elektr va magnit xususiyatlariga bog'liq. Demak, birorta muhitdagi tezligi vakuumdagi tezligidan ildiz osti ipsilon mu marta kichik bo'ladi. Ipsilon nima edi? Dielektrik singdiruvchanlik. Endi bu yerda mana bu ipsilon elektrodinamikadagi ipsilondan farq qilishi mumkin. Nechi desa o'shani qo'yasizlar. Tushundingizlarmi? Mu nima edi? Magnit singdiruvchanlik. Aytmasam uni o'rniga bir qo'yib ketaverasizlar. Ko'pincha taxminan bir olinadi. Agar aytsa qo'yasizlar. Demak, ana shu narsa n deb belgilanadi. Ya'ni mana bunday yozsak ham bo'ladi mana. V barobar C taqsim n. N bu sindirish. Ya'ni mana masalan shisha uchun n 1,5, 1,6, 1,7 har xil shishalar bor. Mana 1,5lik shisha desak shuni. Demak, 300 million metr sekund tezlik bilan kelsa elektromagnit to'lqinlar shishaga kirgandan keyin qanaqa tezlik bilan ketar ekan? 200 million metr taqsim sekund bilan ketadi. Ya'ni 1,5 marta nima qiladi? Kamay. Shishadan chiqqandan keyinchi yana 300 million bilan ketadi. Ana aytayapmizku, muhitda sekin harakat qiladi dedik. Nimaga? Muhitni xususiyatlariga bog'liq. Birorta muhitga kirsa, sekinlashar ekan. Faqat vakuumda shunaqa tezlik bilan ketadi. Havo ham vakuumga yaqin. Shuning uchun havoda ham deyarli shu tezlik bilan ketadi. Endi mexanikada aytdik, bir muhitdan ikkinchisiga o'tsa tezligi o'zgaradi. Yana nimasi o'zgaradi dedik? To'lqin uzunligi o'zgaradi dedik. Chastotasi esa o'zgarmaydi. Mana tezligi o'zgardi. To'lqin uzunligini ham yozishimiz mumkin. To'lqin uzunligi vakuumda L 0 bo'lsa, bundan ham n marta kamayadi. Mana masalan shishada 1,5 bo'lsa n, tezligi 1,5 marta kamaysa to'lqin uzilgan nima qilar ekan? 1,5 marta kamayadi. Tushundingizlarmi? Mana shu to'lqin uzunligi. To'lqin uzunligi nima edi? Ikkita bir xil fazada tebranayotgan eng yaqin nuqta orasidagi masofa. Bu yerda endi to'lqin nima bo'ladi? To'lqinda o'sha narsa. Ikkita bir xil fazada tebranayotgan eng yaqin nuqta orasidagi ko'chishda endi bu yerda siljish qancha siljidi? O'sha narsa bo'ladi. A qayerdan topilgan te? Buni Maxwell nazariy topgan. Bu endi maktabda yo'q, buni tushunishlaringiz uchun qo'ydim. Bir taqsim ildiz osti ipsilon 0 mu 0 ga teng. Ipsilon 0 necha edi? 885, 10 darajasi minus 12. Mu 0 4 pi 10 darajasi minus 7.
Bana şunu koyup ildiz çıkarıp bir nevşenge bulsayız da tahminen 3 derece 8 çıkardı. Bana şu elektromanyet dalgalarının vakumda tarqalış tezligi eken. Ya bu yerda muhitning nisbiy elektrik sindir uchanligi elektromagnit to'lqinning chastotasiga bog'liq, ya'ni biz aytgan elektrodinamikadagidan farq qilishi mumkin. Qanaqa chastota bilan kelyapti? Shunga bog'liq bo'ladi. Buni n ni tushuntirdim. Tushunarlimi? Aynı karayla. Demek elektromagnit tolkunda neşte maydan var iken? İki de. Kaysi maydanlar? Magnit ve elektromaydan. Hoş. Bula kanday turuptu? Bular uzaro perpendiküler turuptu. A tolkun kayoka ketadi. Elektromaydan tamonga mı? Magnit maydan tamonga mı? Ularga perpendiküler ketadi. Yaşay. Demek x okuda elektromaydan tursa, y okuda magnit maydan tursa, tolkun kayoka ketar iken? Z o'qiga ketadi. Uchalasi bir-biriga perpendikulyar. A qanday topamiz yo'nalishini desa, parma qoidasi bilan topamiz. Parma. Parmaning dastasini, un parma dastasini elektr maydondan magnit maydonga tomon aylantirsak, ya'ni Y dan B ga tomon aylantirsak, parmaning ilgarilanma harakati nimani ko'rsatar ekan? Elektromagnit to'lqinning tarqalış yönelişini ko'rsatadi. Tushundingizmi? Bularning ikkalasini bog'liqligi bu qayerdan kelib chiqdi? Mana elektr maydon zaryadli zarraga qaysi kuch bilan ta'sir qilar edi? Kulon kuchi. Magnit maydonchi? Zaryadli zarraga, harakatlanayotgan zaryad zarrachaga. Lorentz kuchi qana edi? Q V B. Qula qisqardi. Shu yerdan V ni topsak, Y taqsim B bo'ladimi? Bo'ladi. Vakuumda Y imiz nimaga teng bo'lar ekan? C ga teng bo'ladi. Tushunarlimi? Bular bir xil fazada tebranadi. Xossalari qanaqa bor? Soliqjon. Moddalarda yutiladi, sochiladi. Qanday? Mana telefonda tashqarida gapirish yaxshimi yo biron binoni ichiga kirib olibmi? Tashqari. Binoga kirsak yutilaveradi. Podvallarga kirsak juda antenna yo'qolib qoladi, yutiladi. Metallni sirtiga qanday burchakda, ya'ni necha gradusda tushsa shuncha gradusda qaytadi. Metaldan o'ta olmaydi. Metallni ichiga kirib o'tirsangiz telefonda gapirib bo'lmaydi. Konteyner hamma joyi temirdan bo'lsa gapirib bo'lmaydi. Kundalang to'lqin. Mana havoda kundalang to'lqinlar tarqalib biladimi desa, mexanikada yo'q der edik-a. Faqat bo'ylama tarqaladi der edik, lekin elektromagnitda farqi yo'q ekan. Kundalang to'lqin hamma joyda tarqalaveradi, bunga farqi yo'q. Qutblangan bo'ladi. Qutblanishini endi optikada o'tamiz alohida nimaligini. To'g'ri chiziq bo'ylab tarqaladi. Buni ham Pauli prinsipi bor, ko'ramiz. Sinish va qaytish qonunlariga bo'ysunadi. Bu qonunlarni ham optikada ko'ramiz. Difraksiya, interferensiya, qutblanish hodisalari bularda ham kuzatiladi. Bularning har bittasi bitta mavzumiz. Buni keyingi haftada xudo xohlasa ko'ramiz. Elektromagnit to'lqinlarning tezligi va to'lqin uzunligi muhitning elektromagnit xosiyatlariga, xossalarga bog'liq bo'ladi. Ana aytdik tezligi, buni aytdik. Chastotasi esa o'zgarmaydi. Mana endi intensivlik bor edi, nima edi intensivlik? 1 metr to'lqin tarqalayotgan yo'nalishga perpendikular 1 metr kvadrat yuzadan 1 sekundda qancha energiya o'tib ketdi? Mana gapiryapman, energiya ketyaptimi? Telefon ham ishlayotganda energiyasi ketadimi? Ketadi. Endi qaraylik, yoki buni energiya oqimining sirt zichligi ham deb ataymiz. Energiya zichligi nima edi? 1 metr kubga qancha energiya to'g'ri keladi? Mana endi bitta hajmni ajratib olamiz. Masalan, to'lqin mana tarqalyapti. Silindr shaklini bitta ajratib olaylik. Yuzachi ko'ndalang kesim yuzasi S, V tezlik bilan T vaqtda L masofani bosib o'tdi deylik. Mana hajmni o'rniga S L ni qo'yamiz. V ni o'rniga demak L taqsim T ni qo'yamiz. Ya'ni V tezlik bilan T vaqtda L masofani bosib o'tdi. Ana intensivlikni tezlikka va energiya zichligiga bog'liqligini keltirib chiqardik. Bu ham
maktablarızda tayyor berilgan, çıkarış murakkab bo'lgani uchun xohlasangizda yodlab olasizlar. Bundan ham bitta ikkita savollar tushib qolganlari bor. Agar vakuumda bo'lsa, demak energiya zichligi ko'paytirilgan C bo'ladi. C demak elektron to'lqinni vakuumdagi zichligi. Ana endi nuqtaviy manba hamma tomonga sochayotgan bo'lsa, qancha yuza bo'ylab sochadi? 4 pi r kvadrat bo'ylab sochadi, to'g'rimi? Mana demak, intensivlik masofani kvadratiga teskari proporsional. Kamayib ketaveradi, ha? 2 marta uzoqlashsak, 4 marta kamayib ketaveradi. To'g'rimi? Ana endi elektromagnit maydonda demak, elektr maydon kuchlanganligi bor, magnit maydon kuchlanganligi bor. İkalasi ham tezlanishga proporsional, ha? Tezlanish qancha katta bo'lsa, bular shuncha katta bo'ladi. Ya'ni zaryadni faqat tezlanish bilan harakat qilgan da zaryadlar tezlanishi bo'lganda faqat elektromagnit to'lqin chiqadi. Agar tekis harakat qilsa chiqmaydi. Tushundingizmi? Demak, tezlanishni eslaymiz, garmonik tebranishlarda tezlanishni maksimal qiymati nimaga teng edi? A maksimum A omega kvadrat, ya'ni tezlanish omeganing kvadratiga proporsional. Endi elektr maydon ham A'ning kvadratiga proporsional, magnit maydon ham omeganing kvadratiga proporsional. Demak, ikkalasi ko'paysa nima bo'ladi? 4-chi darajaga proporsional bo'ladi. Demak, intensivlik proporsional chastotaning 4-chi darajasiga yoki chastota siklitni yoki oddiy chastotani desak ham bo'ladi. Ya'ni chastotani 2 marta oshirsak, intensivlik necha marta oshar ekan? 16 marta oshar. Tushunyapsizlarmi? Cagrier, Fransuz fiziki Brenli Cagrier yasagan, ya'ni elektromagnit to'lqinlarni tarqatadigan qurilma. Temir kukunlari solingan shisha temir kukunlari solingan shisha. Mana shu yerda oddiy sharoitda mana kukunlar solingan. Agar ular bir-biriga yopishib turmagan bo'lsa, demak uni qarshiligi juda katta bo'ladi. Tok o'tkizganimizda kukunlar bir-biriga yopishib oladi, xuddi simday bo'lib qoladi-da keyin. Qarshilik juda kichik bo'lib qoladi. Xuddi rezonans bo'lib ketganday bo'ladi. Demak, mana shunday qilib elektromagnit to'lqinni yuqori chastotali o'zgaruvchan tokni hosil qilish mumkin bo'ladi. Demak, o'sha tok o'tganda kukunlarning orasida uchquncha paydo bo'ladi, ularni bir-biriga yopishtirib qo'yadi. Natijada ularni qarshiligi juda kamayib ketadi. Mana Popov bundan keyin 5 yildan keyin tajribani o'tkazgan. 100 ming ohm bo'lgan qarshilik keyin 1000 ohmgacha tushib qolgan. Shuncha yuzlab marta tushib kamayib ketgan. Nimaga Brenlining tajribasi muvaffaqiyatli bo'lmagan? Chunki o'sha yopishib qolgandan keyin uni qaytib yana o'zini oldiga keltirish uchun silkitish kerak bo'lgan. Bir kishi har zamon uni silkitib o'tirmaydi kechini. Popovni qilgan ishi, Popovni mana Brenlini hech kim bilmaydi, Popovni taniymiz. Radioni ixtirochisi deb bilamiz. Nima ish qilgan? O'sha yerga qo'ng'iroqchani qo'ygan. Rele bilan qo'ng'iroqcha ulab qo'ygan. Yopishib qolgan qo'ng'iroqcha bir qo'ng'iroq chalsa, buni urib silkitib, kukunlar yana joyiga to'kilgan yana. Yana shunday davom etavergan. Ana shu narsani Popov bajargan va o'sha elektromagnit to'lqinni uzatgan va qabul qilib olgan. Radio aloqa mana shundan boshlangan. Ya'ni elektromagnit to'lqinlarni yoki o'sha xabarlarni elektromagnit to'lqin shaklida tarqatish. Birinchi yuborilgan so'z bu gerts bo'lgan. Nima uchun Popov Popov deb yubormay gerts deb yuborgan? Chunki ko'rdingizlar, birinchi tajribalarni gerts o'tkazgan, ha? O'shani sharafiga birinchi gerts degan so'zni yuborgan. 95-yil 7-mayda birinchi marta o'sha xabarlarni yuborgan. Radio uzatgich degani o'sha xabarni yuboradigan, radio priyomnik degani qabul qila oladigan, o'shani qabul qila oladi. O'zi mana telefonlarning ichida ham bor radio priyomnik. Popov 1899-yilda 20 km masofaga xabarlarni yuborgan. Undan keyin 2 yildan keyin 150 km, ya'ni dengizning ustidan oshirib xabarlarni yuborishni birinchi marta eplagan. Endi qanday qilib juda uzoq masofalarga yuborish mumkin? Mana hozir gapiramiz.
Yüzlab kilometre ketadi, oddiy telefonda. Lekin hozir undan ham kattasi mana aytyapmiz hozir o'sha Voyager 200 million kilometrdan yuboryapti. Qanday keladi? Qaranglar. Chastota qancha katta bo'lsa, intensivlik shuncha katta bo'ladi. Ha? 4-chi darajasi. Bizani chastotamiz kattami gapimiz? Yo'q, o'tgan edik. Qanaqa chastotada gapirar edik? 20 Hz'dan 20 ming Hz'gacha. Eng ko'pi eshitadiganimiz, ha? Bu eshitadiganimiz, gapiradiganimiz juda kam edi. Ayollarniki erkaklardan qat'iy qoroqda, o'sha ham 200-300 Hz. Buni elektromagnit to'lqinga aylantirib yuborsak ham baribir kamda chastotasi. Bora olmaydi. Demak, buni biz nima qilishimiz kerak? Yuksak chastotali to'lqinga qo'shib yuborishimiz kerak. Bo'lmasa bora olmaydi, yetmaydi intensivligi 100 lab kilometrga. Ana shu narsa modulyatsiya deyiladi. Modulyatsiya. Modulyatsiya degani bir tekislik. Demak, modulyatsiya nima desa, aytamiz ana qarang, biz gapirdik. Telefon qilyapmiz Amerikaga. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Qanaqa to'lqin chiqdi? Mexanik. Masalan 200 Hz, pastgina deylik. Telefonning ichida nima bor ekan? Modulyator bor ekan. Buni olib nima qilar ekan? Elektromagnit to'lqinga aylantirib, ha, yuqori chastotali to'lqinga qo'shib yuboradi. Ketdi bu antennaga, ha? Antenna olib sun'iy yo'ldoshga beradi, u olib Amerikaga beradi, ha? Ana eshitamiz. Endi Amerikadagi akangiz oldi telefonni. U eshitdi biladimi? Milliardlab gerz chastotalini. 20 ming gerzdan yuqorisini eshitmaydi quloqi. Nima qiladi endi telefon? Buni demodulyatsiya qiladi. Demodulyatsiya degani teskarisi endi. Ajratib olish kerak endi, ha? Yuqori chastotaga qo'shilgan-ku. Uni ajratib olib undan mexanik to'lqinga aylantirib eshittirish kerak. Buni demodulyatsiya yoki detektorlash deyiladi. Buni diod bajaradi bu funksiyani. Mana mikrofonda gapiryapmiz, olyapti, modulyator modulyatsiya qilyapti, ha? Mana uzatyapti, bu yoqdan qabul qilib olyapmiz, ha? Keyin demodulyatsiya qilyapmiz. Mana bu yerda mana antenna qabul qilib olyapti. Buni ichida mana tebranish konturchasi bor. Ko'ryapsizlar, mana bu yerda diod bor. Diod ajratadi, soliqchon. Nimaga ajratadi? Diod eslaringizda nima qilar edi? Diod bir tomonlama o'tkazar edi, ha? Tokni, o'zgaruvchan tokni o'zgarmasga aylantirar edi. Bu yerda ham ajratadi mana yuqori chastotalini bilan past chastotalini ajratib beradi. Keyin mana bu yerda mana telefon bor, yo karnaycha bor. Ha, naushnikchalaringiz bor. Mana shu bilan demak, nima qilamiz? Biz eshitib olamiz. Bu yerga nima uchun tebranish konturi qo'yilgan? G'altak kondensator. Biz mana bu yerdan qanday qabul qila olamiz o'zimizga kerakligini? Qaranglar. Masalan, kelyapti akangizga yuborgan tovushingiz 1800 MHz bilan. Qachonki bizni tebranish konturimiz ham 1800 MHz-ga sozlansa, nima bo'ladi? Ikkalasining chastotasi teng bo'lib qolsa, rezonans bo'ladi, ha? Mana shunda uni qabul qila oladi. Radioprioyomlik ham shunaqa, radioni quloqini buraymiz-ku. Demak, uni chastotasini o'zgartiraveramiz. Qanday o'zgartiramiz ana? O'zgaruvchan sig'imli kondensator bilan sig'imini o'zgartirsak chastota o'zgaradimi? Yoki g'altakning induktorligini o'zgartiramiz, farqi yo'q. Bittasini o'zgartiramizda shu bilan o'sha chastotaga moslab olamiz. O'sha chastotaga keldiki mos bo'lib, ana rezonans bo'ladi-da, o'sha to'lqinni qabul qila oladi. Keyin diod demak nima qiladi? Detektorlaydi. Undan keyin mana telefon bilan biz eshitib olamiz, keyin kuchaytirib signalni. Ana shunday qilib elektromagnit to'lqinni uzatish mumkin. Endi eshitish degani faqat so'zni tushunmanglar. Bu yerda videoni ham shunday yuborish mumkin. Mana videoni olasiz, akangizga yuborasiz. Qanday yuboryapti? Uni ham elektromagnit to'lqinga aylantirib yuboradi. Tushundingizmi? Xo'sh. Yana bitta sohasi radiolokatsiya. Bu degani mana eslaringizda bo'lsa, ultratovushni yuborib
ultra tovushni yuborib ko'rsha palaklarda tushuntirilganligi qaytib kelib masofani aniqlar edi to'siqqa bo'lgan masofa. Endi juda uzoq masofalar bo'lsa-chi, oygacha masofani aniqlamoqchi bo'lsa necha kilometr? Yupitergacha masofa, Merkuriygacha qancha masofa? Endi u yerga mexan to'lqin yuborish qachon keladi u? Ha? Birinchidan bora olmaydi, muhit yo'q-ku. Ha? Bu faqat muhit bor joyda tarqaladi. Elektromagnit to'lqinni yuboramiz. C tezlikda ketadi. Demak, 2S masofani C tezlikda T vaqtda boradi. Elektromagnit to'lqin tezligini bilamiz, borib kelish vaqtini bilamiz. Nimaga 2S yozdim? Borib keladi. Tamam, topib olamiz qancha masofa. Top bo'ladimi? Tamam. Gaylani qo'lda nima bor? Radar bor, ha? Tez kelayotgan mashinaga bitta bosadi, mashina qanaqa tezlikda aniqlaydi. Qanday aniqlaydi? Bitta yuboradi, keyin ikkinchisi, ha? Mana shu vaqt oralig'ida qancha yaqin keldi? Demak, qanaqa tezlik bilan kelyapti? Top bo'ladimi? Darro aniqlab bo'ladi. Mana. Mana shu narsa radiolokatsiya deyiladi. Mana Mava, Venera, Mars, Jupiter, Merkuriy planetalargacha bo'lgan masofalar aniqlangan, shunday qilib Oygacha bo'lgan masofa aniqlangan. Mana teleko'rsatuvlarni yuborish ham xuddi shunga asoslangan. Mana. Mana video kamera elektr signallarga aylantiradi tasvirlarni. Keyin telexabarlar uzatiladi ma'lum bir chastotada. Mana 50 Hz'dan 230 MHz'gacha oraliqda deyapti. Shuni kanallar o'ziga sotib oladi. Ha? Masalan, yoshlar bitta chastotani oladi, ha? Unisi yana qaysi bor? Qanaqa kanal o'shalar? Ha, bitta-bitta har qaysi chastotani oladi, o'shanda tarqatadi. Televizorizda poyiz qilsangiz, keyin o'shani topa oladi. Eng qizig'i televizor birinchi O'zbekistonda, Toshkentda qilingan. Endi ruslar bo'lsa ham, o'sha rozinglar kelib Toshkentda birinchi bo'lib 1928-yilda 4-avgustda o'sha eng sodda televizorni namoyish qilgan, tramvayni yurayotganlarni, o'sha tasvirlarni odamlarga ko'rsatib bergan o'sha paytda. Endi ovozi bo'lmagan, faqat u yerda tasvir bo'lgan, oq-qora tasvir keyinchalik rivojlanib ketgan. Va mana shu bahonada Toshkentda keyinchalik 1978-yildan 85-yilgacha 6 yil davomida Toshkent shahrida 375 metrlik Toshkent teleminorasi qurilgan. Hozir ham bor, Toshkentga borganlar ko'rgan bo'lsa. Bu dunyodagi eng baland imoratlardan bittasi. O'sha sobiq sessiyada faqat Astankino bundan baland, qolganlarni ichida ikkinchi o'rinda bo'ladi. Og'irligi 6000 tonnadan ko'proq. Keyingisi elektromagnit to'lqinlanish shkalasi. Bularni har birini biz to'lqin uzunligini bilishimiz yoddan shart emas, lekin taxminan joylashib ketma-ketligini bilishimiz kerak. Sizga savol beradi. To'lqin uzunligi kamayishi tartibida joylashtirib chiqing deydi. Mana birinchi radio to'lqinlar, keyin infraqizil, mana kamayib ketyaptimi to'lqin uzunligi? Qaranglar, bunda 360 - 6 metrdan katta, ha? Bu endi kichik, ha? 360 dan. Keyin oq yorug'lik, keyin ultrabinafsha, keyin rentgen, gamma, eng kichigi gamma, hozir biladiganimiz to'lqin uzunligi. 10 darajasi -13 metr, atomdan ham kichik. Atomni ham ichidan o'tib keta biladi degan. A chastotasi bo'yicha teskari, eng katta gamma. Mana gammani chastotasi 3 darajasi 21. Nima degani bu? Chastotasi 3 darajasi 21, nima degani? Chastota nima edi? Tebranishdan chastotasi. Chastotani eslaylar. Ha. Chastota. Tilaba qanday chastota? 1 sekundda nechta tebranadi? Nechta tebranar ekan gamma? 3 ning orqasida 21 ta 0. Tasavvur qilyapsizlarmi? Mana shuncha tebranadi degan. Tushundingizmi? Ana shu narsa. Ana shu bugungi mavzumizni nazariy qismi. Charchagan bo'lsangizlar 1 minut vaqt beraman, dam olsangizlar.
Çerçeve dizle. Ameliyadır. Ha? Hint testini boşlayımız. Ne böyle çarçar izle? Hani? Hoş. Formulalarını kurup oturmayımız vaktimiz kam. Hey? Bilesler ki bana. Şu magalları sonra bilesler ki. Şu formulalar. Hoş. Değil mi? İntensivlik çastotanın neçinci derecesiyle proporsiyonel dedik? 4. derecesi. Demek çastota 2 marta artsa intensivlik 16 marta artar. Manbaran tarqalayotgan elektromagnit to'lqinni E va B vektorlari yo'nalishlari to'lqin yana to'lqin tarqalish yo'nalishini ko'rsatuvchi K vektor bilan qanday bog'langan? Hammasi perpendikulyar dedik, ha, hozir. Elektromagnit to'lqinlarning tarqalish yo'nalishi qanday aniqlanadi? Parmani dastasini E dan B ga aylan, burg'uni degan, burg'u ham o'sha parmani. Transistor generatorda teskari bog'lanishni qaysi element amalga oshiradi dedik? Az ko'rsatdik. G'altak, ha? Qaysi g'altak? L g'altak amalga oshiradi. Uni yodlab olinglar. Tebranish konturida o'tiriladigan elektromagnit tebranishlarining chastotasi, sikli chastotasi nimaga teng? 1/L/C. Quyidagilarning qaysi biri tebranish konturining to'liq energiyasi bo'la oladi? To'liq energiya nimaga teng? Qana bir. To'liq energiya maksimum bo'lishi kerak, ha? Q maksimum kvadrat taqsim 2 se yoki L E maksimum kvadrat taqsim 2. Shunaymi? Mexanik tebranishlar bilan elektromagnit tebranishlar analogiyasiga ko'ra, mexanik tebranishdagi tok kuchi, tebranish kontridagi tok kuchi mexanikdagi nimaga mos keladi dedik? Tezlik. Kosmik kemada o'rnatilgan radio uzatgich 20 million gerts chastotada ishlaydi. Undirilayotgan radio to'lqin uzunligi. Qani formulamiz? Qaysi formula? Ha. C taqsim mu. C nima? Elektromagnit to'lqin tezligi mana 3 darajasi 8 ni bo'lib ko'ramiz. 20 millionga nechta chiqadi to'lqin uzunligi? Neçi çıktı? Kısa olabiliriz mi? Şu masayı çakırın. Domla karın. Şu masayı çakırın. Ustaz keleyin ben şu marım deyin. Arka buru böyle mi? Kaç çıktı? Ha? De. 15 metre iken ha? Kimle düşündü? Şahruh düşündünüz mü? Vakumda tarqalayotgan yorug'lik to'lqinining davri 10 darajasi minus 15 sekund bo'lsa, to'lqin uzunligi qancha? Qaysi formula? Lambda barobar ct. Ha? C nima? Elektromagnit to'lqin tezligi, ha? Ko'paytirilgan davri 10 darajasi minus 15. Necha bo'lar ekan? 3 darajasi minus 7. O'zi 3lik bitta ekan. Tushunyapsizlarmi? Qiyin emas testlari uncha. Nazariya katta faqat bu yerda ko'p ma'lumot. 3-1 3-chi darajali testlarni boshlaymiz. Tebranish konturi 10 mikrofarada sig'imli kondensator va induktivligi 100 millgenri bo'lgan g'altakdan iborat. Agar tok kuchi tebranishlarning amplitudasi 0.1 amper bo'lsa, kuchlanish tebranishlarining amplitudasi qancha? Nima qilamiz? Nimalar berilgan? Sığım verilgen, induktivlik verilgen, numara amplitudası ne olur? Ne olur amper numara mı? Numara mı? E maksimum verilgen, numara topuş gerek? Kuçlanışlı amplitudası. U maksimumunu topuş gerek. Bunu örneğine mi olsak buladın? Su kvadrat taksım? İkili bir olsak buladın bunu? Demek su kvadrat taksım 2 ten, eli maksimum kvadrat taksım 2 desen buladın mı? Bu yerdan nimani topib olamiz? Kuchlanishni topib olamiz.
Kaysı? D cevap diye yaptı. Tilavva. Yine kimde çıktı? Nilüfer'e değdi dedi? Ha. Ne böyle Şükürcan? Tamam şimdi onu tutamamız mı? İkiler gitti. Tamam. İkini koy götürüş gereğimiz. Tamam. İyi kvadratı bu taş karıyor. Seyzen böyle ediyoruz. Fakat soğuklaş konu. Hı? Çümeriz mi? Kendi satırla da buraya mı yok mu? Yok da zaten. Ana bu formuna gereği de bize kendi satırla da. U ana harflerini hem ben bilip geteyim ana u siz gözü normal onlar sana bu küçüleniş u. Şunuz mu? Küçüleniş amplitüdü dasi degen demek u maksimum bolar. Ha. Ne böyle? Akıbır yeşti mi? Karan kan akıbır. De. Demek S u kvadrat taksim 2 dese gen bu ulan bunu. Ko maksimum kvadrat taksim 2 ne oldu? S u kvadrat taksim 2'ye teğin. Kendisi hatırladı. Şunu uzun el i kvadrat taksim 2'ye teğinleştiremiz. 2 ile kısa karada şu yerden u maksimum topu olamaz. Şunu izle mi? Ha? Hoş. Uçu ikinci mesela. Tebranış kontrolü kendi insi hatırının sığımı 3 mikrofarada. Eğer küçüleniş tebranışlarının amplitudası 4 volt bulsa, ne bu? U maksimum. Ha? Galtak'ın maksimal manyet maydan enerjisini topayım. S u kvadrat taksim 2. Yana hazır ki formula. Ha? Yazıyla. S u kvadrat taksim 2. Magnet maydon dese yana C u kvadrat taksim 2'ni topamız o elektr maydon edik. Maksimallari teng, ha? Ana bir yerden yok yazıp koyayım ana. Q maksimal kvadrat taksim 2 ise C u maksimal kvadrat taksim 2'ye teng. Yok ki şunun özü L i maksimum kvadrat taksim 2'ye teng. Maksimalı hamısı teng. Şuna mı? Kudu mekanikada gidey. Ha? Maksimal kinetik enerji, maksimal potansiyel gidiyor değil mi? Ha. Bana şunu. Tamam, tengliği uçun, S u kvadrat taksim kini sovlap koyamız. Şunu izle mi? Kulağı böyle mi? Uçu üçüncü masala, eğer tolkın uzunluğu 1884 metre bölgen tolkınca, maslengen tebranış kontrolüdeki induktiflik 2 milli genri bulsa, onda kondensatörün sığımı kanday bo'ladi? Induktivlik, sığım, to'lqin uzunlik. Qanday bog'laymiz bularni? Qani to'lqin uzunligi formulasi? Lambda barobar ST. T ni o'zi? Ketirib qo'ysak bo'ladimi? Demek lambda barobar. Ne yazalım? S kupaytırılgan. 2 pi iliz osta L S. Kan yazıyla kan? Lambda barobar. 2 pi. Ha? S kupaytırılgan. 2 pi iliz osta L S. Ana indi karayın. Siz ana bu S'ni hem katta S yazıp da bu kiçkine S içe bu. Ana bu ana. Yoruklu tizdigi bu. Bu 3-10 derecesi 8 bu. A bu degani sığım bu. Şunuz mu farkını? Bu katta S bu. Aralaştır vormayla ikalasını. Mayda S içe ana bu. Yoruklik tezligi. İltramal tolkun tezligi ağız bu zada. A bunu içilak S içe. Kondensatörünün sığımı. Aralaştırıp yuvarmayla. İkalasını. Şunarlı mı? Bu şehirden numan topşumuz gereği. Sığımını topçumuz kere. Şu yerden bana bu katta sen topçumuz kere. Ne maklamız indi? İldizi yok atmayımız mı? Kana yok atamız ildizini? Lambda. Ha. İldizini kana yok atamız hazır? İldizi yok atışını makalış kere. Ha? İldizini kana yok atamız? Matematikten ildiz ötülgen. Kana yok atamız ildizini? Tenglamada ildizini kana yok atamız? Ne maklamız? Kvadrat kurtaramız iki kere tomonunu. İlizi yok olup gidiyordur.
Hammasini lambdan ham. Lambdaning kvadrati teng bo'ladi senning kvadrati ko'paytirgan 2 pi kvadrati 4 pi kvadrat bo'ladi. 4 da 2 ni ham kvadrat. 4 pi kvadrat. Ko'paytirilgan ildiz bilan kvadrat ketsa LC qoladi. Tamam shu yerdan seni topamiz, katta seni. Topamiz. Nimaga teng endi C? Shu yerdan? Yozing pastdan demak. C teng nima bo'ladi? Kasr chizig'i. Ha. Yuqorida nima bo'ladi? Ana shu seni topish uchun nima qilish kerak? Ana mana qarang. Matematikada mana bu narsa aytilganmi sizga? A barobar bx bo'lsa, shu yerdan x ni topsak nima bo'ladi? A taqsim b. Ha, buni nima farqi bor shundan o'zi ana bundan? Ana. Seni topish uchun demak, ana lambda kvadratni bo'lamiz 2 pi kvadrat cl. Bu kichkina secha. 4 pi kvadrat 2 emas bu. 4 pi kvadrat taxminan 40 o'zi. Tushundingizmi? Ha? To'g'rimi? Tamam. Nima bo'ldi? Ana shu yigit hisoblab bilyaptimi, yangi yigit. Ako bir. Mehribon bo'ldimi? Ha? Boshqacha chiqibdi. Xato qilgandirsiz-da. Qo'yish qani formula chiqqan, siz joyiga qo'yib ketdingizmi? Lambdani kvadratiku siz nima o'zini qo'ydingiz? Kvadrat ko'tardingizmi? Ha, keyin, ha? Ha, keyin ko'tardingiz. Qani qayerdir xato qildingiz bo'lsa? Qo'yish nima bo'ldi sizlarda chiqdimi? Endi soniqni ozgina nimaroq? Noqulayroq. Kalkulyatorda hisoblasangiz ham bo'ladi. Kvadrat ko'tarishda. Xo'sh, biron kitoblar bildimi? Xo'sh. B javob chiqdi. Demak, to'lqin uzunligi lambda barobar c taqsim nu yoki ct, ha? Demak, nu bilan olsak, nu ning o'zi 1 taqsim 2 pi ildiz ostida lc. Sizlardan formula chiqdi, ha? Endi shunda nimani topish kerak? Sig'imni topish kerak. Taxminan 493 10 darajasi minus 12 farad ekan, ha? Lekin bizda piko faradada so'rayapti. Demak, taxminan 493 bo'ladi. Piko farada. To'g'rimi? Tushundingizlarmi? Nimani tushunmadingizlar? To'g'ri. Faradada shunday. Bizda nimada so'rayapti javobini qarang. Piko farada. Mana bu jadvalni yodlab olinglar dedim. Piko farada degani ana o'zi tur, biz ovozi bunday chiqdi-da bizada mana.
493 10 derecesi minus 12 farada çıktı. Bize de lakin cevabını pikofarada da soru yaptı. Bunun uzı 493 pikofarada bölerdi. Piko de yani 10 derecesi minus 12 de yani. Piko da soru yaptık o. Ana şuna verişimiz gerek. Şunuz mu? Şunu adaşmayla. Şunu çeyi çıkılıp okurda hat okumayla. Uçu 4. masala. Antenna 6 milyon gerçes total elektromagnit tolkun nurlamakta yani tarqatmakta. Tolkun tarqalış yönelişte 100 kilometre masafada nişte tolkun joylaşken? Kana topamız. Nişte tolkun joylaşken? Ha? Nişte tolkun joylaşken? Kana topamız. Tolkun çastotası verilgen bu ise tolkun uzunluğun top bulan mı? Kanay topağımız demek seni bulamız çastotası top ile kanı tolkun uzunluğun kançaydı. Seni yani 3 ön derece sakrızını bulamız 6 ön derecesi 6 ile mega degeni milyon 6 ön derecesi 6 6 milyon. Bulsak, tolkun uzunluğu neçeyken? 50 metre. Şimdi 100 kilometrede 50 metrelik tolkunla neçte bulanı? İkide. 100 kilometrede. 100 kilometrede neçe metre? 100 min metre. Ha? 100 min metrede 50 metre 50 metrelik tolkunla neçte bulanı? 2 min de bulanı. Tamam. Bulamız. Şunuzdan mı? Uçu 5. masala. Ultra yukarı ças total nurlanış generatörü tolkun uzunluğu 2 metre bölgen elektromagnit tolkun tarqatmakta. Generatör neçe megahertz ças totada işleyip? Endi tolkun uzunluğu berilgen ças totan topuşturu. Endi seni liyandı gibi olamız. Seni berme yapmam mı? Eser uzak oldu mu sen? Uçun derece sakkızını. Ne bakalımız? Bulamız neçege? İki ya. Ne çi buladı? Bir yarım on derecesi? Sak kız buladı. Tamam. Lekin mega gerste soru yaptı. Şu için acaba mı iddi? Ha? Gerste bir yarım on derece sak kız gerste buladı. Bizde mega gerste yaptı. Ha? Mega degeni ne çiyken? Milyon. Bulamıza on derecesi altı. Yani bir yarım on derece sakkızını iki tane alını munga versek 150 milyon gerz bölerdi mi? Yok ki 150 mega gerz bölerdi. Şunuzla mı? O son deyip daha roha tokul ki teslamını. Acaba mı koyduz ne kuklar? Tebraniş kontoru da zariyatının uzgariş konunu verilgen. Koşunuz bulan. Ha? Bana. Biz anı bir de yazdık. Ha? Zariyatının uzgariş konunu. Karayla. Endi masaladagini yozib olamiz. Nima degan? Q barobar 10 darajasi minus 4 kosinus 10 pi t. 10 darajasi minus 4 nima ekan? Zaryadning Q'ning maksimal qiymati. 10 pi nima ekan? Omega ekan. Ikkita narsani bilib oldik, ha? Demak, Q maksimum 10 darajasi 4 ekan. Amerikacı 10 pi ekan bana. Şu malum numadan tenglemadan iki tane malum ne aldık? Buldu. Şimdi soru yaptı bizden. Elektromagnit tolkunun çastotasını topin. Bana Amerikanı bilsek çastotan topuşçun. Bana Amerikanı özü numar getin. 2 pi nü getin. Şuna yazsak bölen bana. Ten 2 pi nü desek. Bana bula kıskarada nü neçeyken? 5 ekan. Yani nima so'ra yaptı? Davrini toping. Shuni o'zi nimaga teng? 2 pi taqsim t ga teng. Ha, yozdik qayergadir ana. 10 pi teng 2 pi taqsim t. 2 pi bilan 10 pi qisqarsa t nechiga teng ekan? 1 taqsim 5. Lekin abchastotani bilgandan ham topib olar edik. Yana nima so'ra yaptı? Sitli çastota, sitli çastota sana şunu uzun.
10 pi. Şunayım? Pi yok ki cevabda. 10 pi değil yanımız. Neçi buladı? 31 bütün. 4 buladı. Yanımız oraya yaptı. Zariyatın amplitudası aynı. Minus 4 mu? Minus 4. Tamam. Toptik mi amasını? Düşündünüz lan mı? Bir tanesini kursatı verdim. Kub buladı. İmtihanda buna kısa oldu. Cüde kub. Karayla. Bana. Demek kubunu aldı yani. Kub maksimum. Ha? Bana zariyatın amplitudasını top aldık. Amelia 10 pi ile tengeken. Ha? Bunu 2 pi niyü ile tengeleştirip. Çastotan topu olamız 5 gersliğine. 2 pi taksım t ile tengeleştirip. Davranın 6 pi sekundi ile topu olamız. Şunu yapsın lan mı? Uçu yettinci mesela. Ağzaki. Bir zariyat tekis ve doğru çıkla hareketlenedi. Birinci zariyat. İkinci zariyat doğru çıkla tezden uçan. Üçüncü zariyat garmonik devranış bacaradı. Dördüncü zariyat aylana boylab tekis hareketlenedi. Bu zariyatların kaysaları elektromagnet dolgun nurlaydı. Kaysa nurlamaydı deyi o soru okuyana. Kaç on nurlaydı dedik? Kaç on ki? Tizleniş bulsa. Birincisi de tizleniş var mı? Yok. Doğru çıklı tepsis yok. Mana bu çi. Törtüncisi çi. Aylana boylab tepsis hareket çi. Bunda tizleniş var mı? Bora normal tizleniş var. Şunuz da mı? Demek. Fakat bir nurlamaydı. İki, üç, dört nurlaydı. Ha? Şunuz da mı? Elektr maydon kuchlanganligini vaqt bo'yicha o'zgarish grafigi berilgan. To'lqinning uzunligini toping. Qanday topamiz? Davri qancha? Davri ana 2 10 darajasi minus 15 sekund, ha? Davrini topib, davr degani nima ana? Bitta tebrandan, ha? Mana shu yerdan boshlanib, shu yerga keldi. Nech sekundda keldi? 2 10 darajasi minus 15 sekund. Davrini bilsak ha, nimani top bilamiz? To'liq uzunligini top bilamiz mana. Davrini bilsak, sega ko'paytiramiz. Tamam, nimasi chiqadi? To'lqin uzunligi chiqadi. 6 10 - 7 metr. Tushundingizmi? Uchi 9-chi masala. Radioprayonlik konturi 50 metr to'lqin uzunligiga sozlangan. Konturni 25 metr to'lqin uzunligiga sozlash uchun g'altakning induktivligini qanday o'zgartirish kerak? Kaç formülada? Ana. T nozi 2 pi ile zostelse. Bana böyle getirip koyduk ya. Ne oldu? Lambda nozi? 2 pi s ile zostelse. Ana indi. Yazı olaylı. Demek. Lambda nozi 2 pi s ile zostelse. Ha? Ayta yaptı. Bu 50 metre değildir ama 5 metre kılmakçı bize. Ha? Yani bunu ne için matakama yitirmakçı bize? 2 Mart'ta da. Ha? Kamaytirish uchun L'ni qanday o'zgartiraylik? L'ni 4 marta kamaytirsam bu 2 marta kamayar bu ildizni ichida. To'g'rimi? Tushundingizmi? Tushundingizmi? Ana bu hammasi ildizdaku ana. Ildizni ichidagi narsani 4 marta kamaytirsam bu 2 marta kamayadi. Bu ildizdan o'zi 1 taqsim 4 1 taqsim 2 bo'lib chiqadi-ku. Tushundingizmi? Mana 2 marta yozamiz yoki mana ildiz osti L'ning nisbatiga teng bo'ladi. Tushundingizmi? 3000-chi masala. Nurlanayotgan elektromagnit to'lqinning uzunligi 1.2 darajasi 8 metr. Radio antennadagi tokning o'zgarish qonuni qanday bo'ladi? Tokning qonuni i maksimum kosinus omega t bu yerda sinus bilan ekan bunisi bilan ekan ha mana buni o'zi i maksimum sinus qaranglar i nolini o'zi faqat omegasini topishimiz kerak ha omegani qanday topamiz to'lqin uzunligi bo'lsa ana davrga bog'lasak bo'ladimi mana omegani o'zi 2 pi taqsim t lambdani o'zi s ko'paytirilgan t demak t ni o'rniga nima qo'yamiz bu yerda 2 pi taqsim omega qo'yamiz yoki omegadagi t'ni o'rniga nima qo'yamiz? Buni keltirib qo'ysak ham bo'ladi. Lambda taqsim s qo'ysak bo'ladimi mana bunga? Tamam qo'yinglar. Qani omegani topinglar qani.
Ne böyle? Çakrak. Şu marız. Ha? Ne var ki ne lobs? Ana ameliyat ana karayım da. İnozu, i maksimum, sinus ameliyatı ha? Bize fakat ana şunu sen topşumuz gerek. Ameliyat nozu 2 pi taksım t. T'ni kayırdan aldı yani. Lambda barobar ST'den. T'ni bana bir kektirip koysak. Ne böyle? 2 pi taksım. Lambda. Bir kez S çıkar. Tamam şunu ameliyatı topamız. Ana. Kim bir kektirip koyamız. 5 pi çıktı. Hoş. Pi neyin de 5 pi'li cevap yok ha? Hoş. 5'ini kupaytırsa pi ile 3.14 mi? On beş butu yettireyim. Ne için bunu? Yok ya. Şuan kupaytır sezo sonu bu. Ne çıktı? Ana joyga ketib qo'yasiz amerikani, tamam? Demak, amerikani o'zi bizlarda mana bitta amerika yo'q, tamam mana. I barobar i maksimum sinus amerika t, ha? Amerikasi nechiligini topa olmayapmiz hozir. A t ni o'zi lambda taqsim c keltirib qo'yamiz. Amerika 15.7 ekan, bo'ldi. Demak, i barobar amerika no i 0 sinus 15.7 t. Buna A cevabıydı. Şunuzdan? Doğru mu? Hoş. 11. masala. Yana 4'nin kanunu verilgen. Elektromanyet dolgularını kabul kılıyor için tebranışlar kontrolündeki 4 üçün özgârış kanunu verilgen. Ne mana bu öndercesi minus 3? İyi. Amiga mı? Ha? Yok. Karayla. Ana şu yerde ne matursa uşanı maksimum. Çünkü karay. Kosinus, sinusun en katta kıymatı ne çi? 1. Demek kosinusun en katta kıymatı 1 olsa, tok küçü iğne en katta kıymatı ne çiyken? Ön derecesi minus 3 iken. 5, ön derecesi 5 pi ne mi? Amega. Ana karayın. Kosinus bulan t'nin orası da genersen, ona amega bor. Yok ki sinus bulan t'nin orası da ne bor? Amega bor. Bana şu yerde genersen amega bulan. Okşun organize mi ana bir tane arsana? Tolkunun uzunluğunu topin. Yana kudda hazır gidiyor. Bana bunu paske yazı oldu. Ha? Demek bana bunu arsana mı iken? Ameliye iken. Ha? Ana yana leğandan uzun sete. Ten oranında iki bir taksım ameliye koyu olamız. Şu yerden leğandan uzun soğulayımız. Ana hemen arsası olur. Şunuzla mı? Tushunmasangizlar ha demanglar. Ko'p imtihonda bunaqa savol. Ko'p. Men yana tushuntiraman. Chunki baribir hosil olishni bilmaysizlar. Ha, ana shu yerda nima tursa shu. Ana qaranglar. Masalan, mana bunday yozilgan bo'lsa, ana. U barobar, masalan, 5 sinus 2t yozilgan bo'lsa, ana shu 5 nima desa, ana shuni maksimumi bo'ladi ana. Maksimum. Çünkü ana sinus, kosinus bulanın en katta kıymeti 1. Demek bunun maksimum şunga teng bo'lib oladi. Tushundingiz mi? Yoki mesela mana yozilgan ana. Q barobar 20 pi ko'paytirilgan sinus omega t bo'lsa. Ana bu nima deysa? Nima deymiz endi? Q maksimum deymiz. Ana. Sinus en kattasi 1 kıymeti. Demek Q en kattasi nima bo'lib oladi? 20 pi bo'lib oladi. Tushundingizmi? Yoki mana i barobar 3 sinus 4 t yozilgan bo'lsa. 3 nima ekan? 3. 3. I maksimum, ha? Ana 3. Ana bu 4 nima ekan? Omega. Tushunyapsizlarmi? Ana bu 2 nima? 2. Omega. Tushunyapsizlarmi? Xo'sh, qani keyingi masala. Tebranish konturi 0.1000 dan 3 gender induktivlik g'alta
Nima bu? 6 mingdan 3 Henry. Qaysi harf? L, ha? Ana L induktivlik berilgan. Va yassi kondensatordan tuzilgan. Yassi kondensator 1.2 santimetr radiusli va bir-biridan 0.3 mm masofada joylashgan disk shaklidagi ikkita plastinadan iborat. Konturning xususiy tebranish davrini toping. Qan davrini formulasi? T barobar 2π ilzos LC. Yozinglar tez. Qani? T barobar 2π ilzos LC. 2 ni bilamiz, π ni bilamiz, L berilgan, C berilmagan. C. Kondensatorni sig'imi qanday topamiz? C. C'nin formulasi qanday edi? Ha? C'nin o'zi kondensatorni sig'imida o'tganmiz, C'nin o'zi epsilon epsilon 0 s taqsim d. S yo'q-ku, s plastinkaning yuzasi. Xo'sh. Ha, disk bo'lsa, yuzasi nima? PR kvadrat matematikada o'tilgan. Ana buni keltirib qo'yamiz. Keyin buni keltirib bu yerga qo'yamiz. Ha? Ana endi siz mana buni bilmaysiz. Epsilon nima? Epsilon. Nechiga tengmiz ada? 1 ga teng, shunaymi? Qo'ymasak ham bo'ladi. Epsilon 0 8.85 10 darajasi minus 12. S da nima kerak bizaga? P kerak. R bormi radiusi? 1.2 santimetr radiusli. Tamam, hamma narsa bor. Mana buni bunga qo'yish kerak, buni ketirib yo'q qo'yish kerak. Qani qo'yinglar qani endi? Tushundingizmi? Qo'yibildizmi mehribon? Muzayyam, nima bo'ldi? Ha, Soliqjon. Qo'yibildizmi? Hisobladingizmi bitta-bitta? Sizlarchi qizlar, qo'yibildizmi? Hisoblanglar. Qani buni hisoblashi bor ekan-a, ozgina. Mayli hisoblanglar.
Kim hesapladı? Formasını çıkaramayan bolsa ko'rsataman çıkarışını. Demek elektromanyetik tebranışlarını tebranış davrını yozdik. Kondensatorni sig'imini kondensator mavzusida 31-chi mavzuda o'tganmiz, ha? Epsilon epsilon 0 s taqsim d ni keltirib qo'yamiz. S berilmagan, lekin yassi kondensator 1.2 cm radiusli disk shaklidagi plastinkalardan iborat deyapti. Diskning yuzasi PR kvadrat keltirib qo'yamiz. Mana shu formula chiqqan bo'lishi kerak sizlarda. Ha? A javob chiqdi. Topa olamiz. 1.26 10 raise minus 6 sekund ekan. Mikrosekundda so'rayapti, ha? A javobi. Kimlarda chiqdi A javobi? 1 2 3 4 5 kishida chiqibdi, yaxshi. Xo'sh, qolganlar yo'lini tushundingizlarmi? Ha? Tushundingizlar, ha? Endi xuddi shu masala agar plastinkalarning orasida dielektrik sindiruvchanligi 4 bo'lgan modda kiritilgan bo'lsa-chi, deyapti. Çünkü hozir bizda epsilon 1 edi, ha? Endi ildizning ichida epsilon 4 bo'lsa, ildizdan nechta chiqadi? 2 chiqadi-da, 2 marta oshadi, ha? Tushundingizlarmi? Ana, xuddi hozirki narsa 2 marta oshadi. Tushunarlimi? 14-chi masala. Berilgan amplitudali va berilgan chastotali sinusoidal elektr tebranishlari hosil qiluvchi standart signallar generatorining to'lqin uzunliklarini diapazonini topish kerak. Bu degani necha metr to'lqin uzunligidan necha metrgacha ishlaydi. Tushundingizmi savolni? Generator 100 kHz'dan 26 million Hz'gacha chastotalar diapazoniga mo'ljallangan. Ya'ni chastotalarni chegarasi berilgan bo'lsa, to'lqin uzunligini ham chegarasini top bo'ladimi? Qanday topamiz? S taqsim nu. Tamam. Yozamiz. Lambda barobar S taqsim nu'ni. Nechi marta yozamiz? 2 marta yozamiz. Mashkurjon, 1 marta S taqsim nu 1, ha? 1 marta S taqsim nu 2. Lambda 1 barobar S taqsim nu 1, ha? 2 marta yozamiz shuni. 2 ta chetchaklari bor-ku. Barobar S taqsim nu 1. Nu mana buni. Ana. Birinchisi S taqsim nu 1, ikkinchisi S taqsim nu 2. Ikkita bor-ku. Ha? Topamiz ikkalasini ham topamiz. Qo'yamiz S 3 daraja 8. Tushunami? Nu 1 necha edi? 100 kHz. Kilo degani 10 darajasi necha? 3. 100 bilan 10 darajasi 5. 10 darajasi 5 ga bo'lsak, shuni bilinga 10 darajasi 5 barobar tezroq. 3 darajasi necha qoldi? Ha? Nechta qoladi? Yo'q. 10 daraja 8 degani 8 ta 0 1 da orqasida. Bu 5 ta 0 degani. Bunda 3 ta qoladi. 3000 qoladi. Ha? Bunisi 3 10 daraja 8 bo'lingan 26 MHz. 26 mega degani 10 darajasi 6. Bu bilan bu ketsa, bu yerda necha qoladi? 10 darajasi 2 qoladi. 300 bo'lingan 26. 326 ga bo'lamiz. Ne chiqdi? S. S javob chiqdi. Demak, to'lqin uzunliklarini topa olamiz. 11,5 metrdan 3000 metrgacha bo'lgan to'lqin uzunligidagi chegaradagi to'lqinlarni nima qilar ekan? Hosil qilar ekan generator, ana shu generator. Tushundingizmi? 15-chi masala. Tebranish konturining xususiy tebranish chastotasi 30000 Hz. 30000 Hz chastotali to'lqinlarni chiqaradi. Konturdagi yassi kondensator plastinkalari orasini 1.44 marta orttirsak, xususiy tebranish chastotasi qanday o'zgaradi? Nima qilamiz? Qani chastotani formulasi? Ana. Ha? Tushunaymi? Chastotani formulasi ana shumi? Ha. Chastotani formulasi ana shu. Yozib olamiz shuni alohida.
Ana endi seni o'zini o'zi ishlatdik-a. Y y'ni ol taqsim. Nima edi? Ha, ana. Demak, nu barobar 1 taqsim 2pi ildiz osti l ko'paytirilgan seni o'rniga qo'yamiz ana. Y y'ni ol s taqsim d. Hozir ishlatdikmi shuni? Ha? Sen mana shunga teng sig'im. Sig'im mavzusida o'tganmiz 31-chi mavzuda. Aytayapti ana endi qarang. Ana bu plastinkalar orasidagi masofa d. Mana shuni 1.44 marta oshirsak. Ana. Demak, buni 1.44 ga ko'paytirsam. Buni nima qilaman? Ikki tomon tenglashtirishim kerak. 1.2 marta oshiramanmi? 30 kilogerts edi. Nechi bo'ladi? 1.2 marta ortsa nechi bo'ladi? 36 bo'ladi. Tushundingizmi? Qaranglar mana. Yana qaytadan ko'rsataman. Demak, mana bu elektromagnit to'lqinlarni chastotasi, qanaqa chastota chiqarishi generatorni. A, sig'im degani o'sha tebranish kontrda kondensatorni sig'imi 31-chi mavzudagi y y0 s taqsim d. Keltirib qo'yamiz. Ana. Endi shu formuladan 2 marta yozamiz, ha? Mana 30 kilogerts bo'lganda orasi d1 bo'lgan, keyin qanaqadir nu 2 bo'lganda d2 bo'lgan, 1.44 marta d1 dan katta bo'lgan, ha? Demak, d2 ning o'rniga 1.44 d2 qo'yamiz. Mana 2 marta yozdik. Ildizda d'lar nisbaticha bo'ldi. To'g'rimi? Demak, keltirib qo'ysak, 1.44 dan 1.2 chiqadi. Nu 2 nu 1 dan 1.2 marta katta. Ya'ni plastinkalarning orasini 1.44 marta kattalashtirsak, chastota avvalgidan 1.2 marta nima qilar ekan? Ortar ekan, tushunaymi? Ana 30 kilogerts edi, 36 kilogerts bo'ladi. Tushunarlimi? Yetarli menimcha, chunki mavzu katta edi, charchadizlarcha. Qolganlarni endi o'zlaringiz harakat qilib ko'rasizlar. Mana shu.